Yaxşı işləri yaptı mı? Yaxşı kurun yaptı mı? Yaxşı işləri yaptı. Malatsı. Kötü rahmat. Malatsı. Malatsı. Kötü rahmat. Bugün biz sizler bilen acayip temanı tayyorlap koyganman. Sizlerge lekin undan oldin men sizlarga aytmoqchi bo'lgan tushunchalarim undan oldin sizlarga ozroq tushuncha tushuntirmoqchiman. Sababi biz sizlar bilan o'tgan darslikni moddelikka ochilish darsligi edi. Ya'ni bu yerda maqsad sizni o'sha uyga yetishingiz yoki yetmasligingiz emas, chunki tushunmovchilik bo'pti. Agar men bilaman, agar dars e'tibor bilan qaralganda tushunmovchilik bo'lmas edi. Tushunmovchilik bo'lganini sababi dars e'tiborsizlik bilan e'tibor bilan qaralmagan. Ya'ni e'tibor bilan ko'rmagansizlar darsni. Agar darsni e'tibor bilan ko'rganingizda edi, hammasi tushunarli bo'lar edi. Chunki men harakat qilaman maksimal darajada tushunarli qilib berishni darsni. Shu yerda meni trenerlarim bor. Mana shu yerda o'zlaringiz bilasizlar, o'quvchilarim bor. Meni trenerlarim har bitta darsim meniki oldindan tayyorlanib, oldindan chaynab qo'yishimni trenerlarim bilishadi. Va buni sababi kechirasizlar bir minut. Va buni sababi oldindan tayyorlab qo'yishimni sababi har xil o'rtada tug'iladigan savollarni yopa olishim va men webinarlarimda, darslarimda hammasida o'rtadagi savolni yopishga harakat qilaman. Ya'ni oldindan javob beraman darslikda, hamma savollarga javob berib qo'yaman. Savollarga o'rin qolmaydi. Lekin darslarni tushunib, ko'rish uchun sizlar nima qilishingiz kerak? Darslar sizga maksimal tarzda tushunarli bo'lishi uchun sizlar albatta quloqqa taqaydigan naushnik bilan, agar telefondan kirsangiz, telefondan bo'lsa, albatta telefonga naushnik taqib, mana bunaqangi narsa bor. Naushnik deb ataladi. Mana bunday narsa naushnik deb ataladi. Mana shuni quloqqa tiqasiz. Va 1 soat darsmi, 1 soat 20 minut darsmi, mana shu darsda o'tirib boshidan oxirigacha e'tiborni bir joyga qaratgan holda, e'tiborni bir joyga qaratgan holda darsni boshidan oxirigacha ko'rish kerak. Masalan, maktabda hamma o'qigan, to'g'rimi? Barcha maktabda o'qiganmi? Maktabda barcha o'qiganmi? Iltimos plus qo'yib yuboringlar, kim maktabda o'qigan? Bilmaydiganlar ham bor ekanda. Maktabda kim o'qigan? O'qigansizlar-a maktabda? Ha, o'qiganmiz. Endi e'tibor bering. Keling, hozir sizlar bilan maktab davriga qaytaylik. Maktab davriga qaytaylik. Hozir sizlar bilan maktab davriga qaytamiz. Siz maktab davridasiz. Partada o'tiribsiz. Dars boshlandi. Darsga qo'ng'iroq chalindi. Dars boshlandi. Siz darsga kirdingiz. O'qituvchi darsni berishni boshladi. Endi e'tibor bering. Dars jarayonida siz o'qituvchiga iltimos, to'xtab turing, men hozir ovqatimni ko'rib kelay deb aytasizmi? O'qituvchiga dars vaqtida institutda, maktabda iltimos to'xtab turing, men hozir bolamga qarab kelay deb aytasizmi? Dars vaqtida ustoz to'xtab turing, men hozir borib ishimni bitirib kelay deb aytasizmi?
Ders vaqtida o'tirib olib, ovqat yeb o'tirasizmi? Unda nega meni darsimni zapisda ko'rayotgan vaqtingizda to'xtatib qo'yib, borib boshqa ishingizni bajarib kelasiz? Unda nega men berayotgan darsni zapisda ko'rgan vaqtingizda boshqa narsalar bilan chalg'ib o'tirasiz? Unda nega meni darsimni videoda zapisda ko'rayotgan vaqtingizda ovqat yeb o'tirasiz? Nega? Unaqa deyolmas ekansiz. Demak, bu zapis xuddi shunaqa video. Zapis xuddi shunaqa video hisoblanadi. Kimda o'chgan bo'lsa, chiqib qaytib kiring. Internetlaringiz yaxshi bo'lmasa, o'chadi. Yo'q, aytib bo'lmaydi. Dars vaqtida chalg'ish fikri ham bo'lmaydi maktabda. To'ppa to'g'ri. Dars vaqtida chalg'ish fikri ham bo'lmaydi maktabda. Lekin videoni ko'rganda ko'pchiligingiz meni to'xtatib qo'yasiz va borib ishingizni qilib kelasiz. Meni to'xtatib qo'yasiz va borib boshqa ishingizni bajarib kelasiz. Shuning uchun azizlarim, zapis bu xuddi maktabdagi dars vaqti. Mana zapisni qo'ydingizmi? Oldin zapisni ko'rishingizdan oldin o'zingizga vaqt ajrating. Mana shu 1 soat, 1 yarim soat vaqtni men mana shu darsni ko'rishga ajrataman. Va kelib darsni ko'ring. E'tibor beryapsizlarmi? Men sizlarga qanchalik chaynab beryapman darsni. Shu darajada ongingizga yetib boradigan qilib beryapmanki, agar darsni e'tibor berib ko'rsangiz, hech qanaqa savolga o'rin qolmaydi. Chunki bu darsni planini men oldindan tayyorlab qo'yaman. Va mana shu planini oldindan tayyorlagan vaqtimda men mana shu yerda sizni berishingiz mumkin bo'lgan savollaringizni javobini oldindan tayyorlab qo'yaman. Mana meni trenerlarim bilishadi bu narsani. Shu yerda trenerlarim bo'lsa, hozir o'zlari xuddi shu uslublarda kurslar yaratishyapti. Ya'ni men oldindan hammasini tayyorlab qo'yaman. Va meni darsimni zapisda o'tirib, e'tiborni bir joyga jamlab, hech qayoqqa chalg'imasdan, ovqatga, bola-chaqaga turmasdan o'tirib ko'rsangiz, men sizga kafolat beraman. E'tibor beringlar. Kafolat beraman, hech qanaqa savolga o'rin qolmaydi. Men sizga va'da beraman, hech qanday savolni o'zi tug'ilmaydi. Chunki shu darajada ongingizga yetib boradigan qilib tushuntirishga harakat qilaman men maksimal tarzda. Shuning uchun darsni e'tibor bilan ko'rishga harakat qilinglar. Dars vaqtida chalg'imaslikka harakat qilinglar. Darsni konspekt qilib yozib olishga harakat qilinglar. Darsni albatta 2 marotaba yoki 3 marotaba ko'rishga harakat qilinglar. Bu onlayn kabinet. Bugungi kunda 90% maktablar, institutlar onlayn rejimga o'tgan. Ya'ni bu yangi era mashg'ulotlari, yangi erani ishlari. Endi o'ylab qarang, siz qancha oldindasiz dunyodan. Tushunyapsizmi? Dunyo bilan, dunyodan oldindaligingizni, dunyo bilan teng yuratganligingizni tushunyapsizmi? Aytmoqchimanki, siz ham onlaynda o'qiyapsiz. Hali odamlar kabinet ochib, kabinetda dars berib, ofis ochib, ofisda dars berib o'tirgan vaqti siz ulardan 10 ta qadam oldinga sakrab o'tib ketdingiz. Siz onlayndasiz. To'g'ri. Yangi narsani o'rganish oson emas, lekin yurishni o'rgandik-ku, gapirishni o'rgandik, to'g'rimi? Dars qilishni o'rgandik. Demak, buni ham o'rgansa bo'ladi. Buning uchun ozginagina e'tibor jamlanib,
bitta joyga qaratilsa bo'ldi. Shunda hamma narsa sizlarga tushunarli bo'ladi. Shunda siz zamon bilan birga qadam tashlagan bo'lasiz. Zamondan orqada qolib emas. Men sizlarga bir narsani aytaymi? Men Isroilga birinchi kelgan vaqtlarim, men O'zbekistondanman desam, hech kim bilmasa da O'zbekistonni. O'zbekiston degan joy bormi deyshar edi. Bilasizlarmi? Men O'zbekistondanman desam, bu nima shaharmi deyshar edi. Yo'q, bu davlat, men O'zbekman desam, shunaqa millat ham bormi deyshar edi. Bilasizlarmi nega bunday deyishar edi? Men xafa bo'lar edim, shifoladim. Xafa bo'lar edim, nahotki meni shunday buyuk xalqimni, haqiqatan ham buyuk xalqim. Nahotki meni shunday ajdodlarimiz buyuk insonlar bo'lgan. Shunday buyuk zotlarni tanimasa bu davlatlar. Umuman nafaqat Isroilga, Yevropa davlatlariga borganimda ham men Isroil, men O'zbekman, O'zbekistonlikman der edim. Keyin shunday desam, hech kim bilmasa-da O'zbekiston degan davlat bormi deyishar edi. Keyin men Isroillikman der edim. Isroillikman desam, "A, Izrail, Izrail" deyishar edi, tushunishar edi. Ya'ni Isroilni bilishar edi, O'zbekistonni bilishmas edi. Buni sababi bilasizmi nimada? Buni sababi O'zbekiston zamon bilan yurmaganligida. Zamon bilan yurmaganligida. Zamondan ozgina orqada qolganligida. Hattoki oldingi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov Isroilga kelgan. Isroilga kelganda Isroilda o'zi aytgan edi, Isroil O'zbekistondan 70-80 yil oldinga ketib qopti. Biz hali 70-80 yil orqada ekanmiz deb aytgan ekan. Buni sababi biz bitta ikkita qadam tashlayapmizda, birinchi mag'lubiyatga kelganda orqaga chekinyapmizda tashlab qo'yyapmiz. Ya'ni oldinga qarab harakat qilmayapmiz. Oldinga qarab harakat qilmas ekanmiz, biz hech qachon zamon bilan teng yurmaymiz. Men har doim o'quvchilarimga, trenerlarimga har doim o'rgataman. Onlaynda dars beringlar. Zamon bilan teng yuringlar. Buni sababi balki meni ichimda qolgan qay bir tomonlama xafachilik bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki qanday etib meni davlatimni tanimaydi dunyo? Qanday etib meni o'zbegimni tanimaydi dunyo? Qanday etib degan o'y, xayollar, fikrlar menga yillar mobaynida tinchlik bermagan. Qanday etib o'zbekni tanimaydi dunyo deb. Bilasizlarmi? Buni sababi o'zbek zamon bilan yurgisi kelmayapti. Buni sababi o'zbek birinchi mag'lubiyatda chekinyapti. Bormayapti oldinga, harakat qilmayapti. Buni sababi o'z ustidan ishlashga qiynalyapti. Juda ko'p ustozlar bor o'zbek tilida. Bilasizlarmi, hatto chet ellarda juda katta ustozlar bor o'zbeklar. Bilasizlarmi? Ularni O'zbekiston tanimaydi. Va ularni hatto o'zbek ekanligini hech kim bilmaydi. Bilasizlarmi shuni? Xuddi menga o'xshab, men Yevropa davlatlariga dam olishga borsam, O'zbekistondanman desam tanimas edi hech kim. O'zbekiston degan davlat bormi deyshar edi. Kimga aytar edim, "Voy, men Isroildanman" der edim. Tushunyapsizmi? Demak, Isroillik Taliya Xalaba degan ustoz bor deyishadi. O'zbek Taliya Xalaba ustoz deyishmaydi. Bilasizlarmi shuni? Va bu menga yaxshi emas hissiyotlar uyg'otadi. To'g'ri, men Isroilda yashayman. To'g'ri, men Isroil fuqarosiman, lekin men o'zbekman. Men o'zbekman. Nima qildi men Isroilda yashasam? Nima qildi men Isroil fuqarosi bo'lsam? Men kimman? Men o'zbekman. Shunday ekan, men xohlayman o'zbek ham o'sha zamonga teng yurishini. Tushunyapsizmi? Zamonga teng yurishingiz kerak. Zamonga teng yurish uchun ozgina harakat kerak. Ozgina harakat qilsangiz, internetingizni tuzatib qo'ysangiz, Wi-Fi o'rnatsangiz, chunki Wi-Fi orqali darslarni kirib ko'rish oson. Wi-Fi o'rnatsangiz uyingizga, to'g'ri, bu sizdan harakat talab qiladi, lekin har bitta harakat barakaga olib boradi.
Har bitta qilgan harakatingiz ertaga sizni yuqori natijangizga olib keladi. Agar men ham bundan 25 yil oldin, 20 yil oldin yo'q, men qo'rqaman, men chetelga bormayman, men buni xohlamayman, men turmushga chiqmayman deb qo'rqqanimda edi, harakat qilmaganimda edi, men ham hozir balkim o'sha oddiy oilani oddiy farzandi bo'lib qolar edim. Men harakat qildim. Mening orqamdan tankam yo'q edi, tanka dedim. Mening orqamdan turgan odam yo'q edi. Men o'zim harakat qildim. Aytmoqchimanki, azizlarim, barchangiz harakat qilsangiz, albatta natijaga yetasizlar. Harakat qilsangiz, albatta eng yuqori o'rinlarda bo'lasizlar. Men harakat qilyapman. Men o'zimni tomonimdan harakat qilyapman sizlarga darslikni chaynab berishga. Qo'pol bo'lsa ham aytaman. Ya'ni shu darajada maydalab beryapmanki, buni ilg'ay olishni iloji yo'q. Ilg'amaslikni iloji yo'q. Ya'ni qabul qilmaslikni iloji yo'q. Faqatgina sizlardan qilinadigan talab darsni e'tibor bilan ko'rish. Uyga vazifani bajarish. Men aytganimdek qilib bajarish. O'zingiz xohlaganingizdek qilib emas. Chunki agar siz shu vaqtgacha xohlagan narsangiz sizga foyda berganda edi, siz bugun bu yerga kelmagan bo'lar edingiz. To'g'rimi? Siz bugun bu yerga kelganingizni sababi siz menda va meni o'quvchilarimda, meni mijozlarimdagi o'zgarishlarni, natijalarni ko'rdingiz va bu yerga keldingiz. Demak, bu yerga keldingizmi? Demak, men aytgan narsani qilishingiz kerak. Men darsda tushuntirgan narsani qilishingiz kerak va shunda siz albatta natijaga chiqasiz. Albatta. Mening kechagunda tabiblik kursimdagi o'quvchim menga murojaat qildi. Ustoz, Tale ustoz, men sessiya sota olmayapman dedi. Men sessiya sota olmayapman. Menga pul kelishi yopildi dedi. Tabiblik kursimiz tugagan 1,5 oy vaqt bo'ldi, 2 oy vaqt bo'lyapti. Men kurs sessiya sota olmayapman. Men pulga yopilib qoldim ustoz. O'qib yotgan vaqtimda yaxshi edim. Hozir yopilib qoldim. Hozir sessiya sota olmayapman. Nima qilay dedi. Va men shunda aytdim, "Nima qilyapsiz?" dedim. Shunday desam, "Men harakat qilyapman" dedi. Nima qilib harakat qilyapman? Nega e'tibor berganmisizlar? Men sizlarni ko'pincha savolingizga savol bilan murojaat qilaman. E'tibor berganmisizlar? Nega ustoz savolga savol bilan murojaat qiladi deb o'yladingizmi? Buni sababi siz mana bu yerda o'zingiz o'ylashingiz kerak javobni. Shunda u javob sizni ongingizda muhrlanib qolib ketadi. Agar savolga javobni o'zingiz o'ylab topmasangiz, chunki javob darsda berilgan. Dars vaqtida javoblar aytib o'tilgan. Bu yog'iga faqat esga olish kerak, eslash kerak. Va siz menga savol berganingizda men aniq bilaman buni darsda aytganimni. Shuning uchun men sizga savol bilan murojaat qilaman. Shunda siz nima qilasiz? Siz eslashni boshlaysiz. Va shu vaqtda siz eslaysiz. Voy, bilar ekanman ustoz deysiz. Mana bunaqa ekan deysiz. Xuddi shunday men ham o'quvchimga savol bilan murojaat qildim. Biz nima qilgan edik dedim. Keyin o'quvchim aytdi, mana buni qiluvdik ustoz, buni qiluvdik, buni qiluvdik dedi. Siz shuni qilyapsizmi dedim. Ha, qilyapman, lekin boshqachasiga qilyapman-da dedi. Qanaqasiga qilyapsiz dedim. Keyin o'quvchim menga aytdi, "Ustoz, meni ongimda odamlarda pul yo'q" degan o'y fikrlar uyg'ondi. Shuning uchun men sessiyalarimni arzonlashtirib ordim va arzonlashtirib borganimdan keyin sessiyalarim qay bir tomonlama qoniqtirmay qo'ydi. Chunki nima bo'ldi? Arzon bo'ldi. Arzon bo'lgandan keyin mijoz ko'paydi. Mijoz ko'paygandan keyin sifat pasaydi. Chunki bu tez-tez ishlashi kerak hozir o'quvchi. Hozir tabib tez-tez harakat qilishi kerak. Bu shuncha mijozni hammasini qilib berishga.
10 mijoz, 1 mijozning pulini beryapti va bu yerda tabib sverxorochno ishlashi kerak, gazni bosishi kerak. Gaz bo'lsa o'zida yaxshi, gaz bo'lmasa o'zida qanday gazni bosadi? To'g'rimi? Va shu tariqa ong charchab qoldi. Ong charchab qolganining sababi insonlarda pul yo'q degan fikr xayol bo'ldi. Va men bu tabibga aytdim o'quvchimga, o'zingizga sessiya olvoring. Sessiya qivoring. Qayerdan keldi bu e'tiqod? Qayerdan keldi bu ishonch? Ishlavoring dedim. Shunda ishlavordi, sessiya oldi va mana kechagunda rasmlarni yubordi, dollarlarni yubordi. Ustoz, men endi tushundim. Men o'zim bilganimni emas, o'zim xohlaganimni emas, siz aytganingizni qilishim kerak ekan. Men shunda natijaga chiqar ekanman, deb tushundi. Lekin ko'pchilik tushunmaydi. Tushunmaganligining sababi nima bo'ladi? Harakat qilmaganligi, ya'ni bir marotaba qadam tashlaydi, harakat qoladi, harakat bo'lmaydi. Harakat bo'lmagandan keyin oldinga ketish ham bo'lmaydi. Agar sizlar men aytganimni hammasini men aytganimdek qilsangiz, sizni natijangiz a'lo darajada bo'ladi. Men bu narsaga ishonaman. Endi yana aytmoqchimanki sizlarga bu darslikka siz pul to'lab kelgansiz. Va darslik quroli internet hisoblanadi. Chunki boshida aytilgan onlayn darslar bo'ladi deb. Dars quroli internet bo'lsa, u holda albatta o'quv qurolingizni sozlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. O'quv qurolingiz sozlangan bo'lsa, unda siz bemalol darsni kirib ko'ra olasiz. Endi biz sizlar bilan bugungi mashg'ulotimizga o'tamiz. Bugungi mashg'ulotimiz sizlar bilan o'zini o'zi qabul qilish, o'zini o'zi tan olish, ichki samatsenkani oshirish. O'zini o'zi qabul qilish degani nimani anglatadi? Va o'zini o'zi qabul qilish nima uchun kerak odamga? Har bir inson, u xoh erkak, xoh ayol bo'lsin, u avvalambor o'zini qabul qilishi kerak. Ya'ni ulg'ayishi, o'sishi uchun qadam tashlash avvalo bizdan boshlanadi. Mana bu yerdan boshlanadi. Agar inson o'zini qabul qilmasa, agar inson o'zini bilmasa, agar inson o'zini noto'g'ri qabul qilsa, u holda u insonda oldinga qarab qadam tashlashi qiyin bo'ladi, oson bo'lmaydi. Shuning uchun o'zini qabul qilish bizni o'zimizdan boshlanadi. Endi e'tibor bering. Siz kun davomida o'zingizga qanday munosabatda bo'lasiz? Kun davomida o'zingizga, o'zingiz haqingizda nimalar deb aytasiz? O'zingizga ayblov so'zlari aytasizmi? O'zingizdan ko'nglingiz to'lmaganligingiz haqida gapirasizmi? Chunki aybdor so'zlar bu inson o'zidan ko'ngli to'lmagan ekanligini bildiradi. Misoliga, agar bir inson o'zini ayblasa, voy men shunaqangi uyalchangmanda, voy men shunaqangi o'zimnikini talab qila olmaymanda dedimi? Demak, bu odam shu gapi orqali o'zini ayblayapti. U inson o'zini aybladimi? Demak, bu inson o'zidan ko'ngli to'lmagan hisoblanadi. U inson o'zidan ko'ngli to'lmayaptimi? Demak, u inson o'zini qabul qilmagan hisoblanadi. Endi e'tibor bering, o'zini qabul qilmagan inson o'z samoatsenkasini oshira oladimi? O'zini qabul qilmagan insonni samoatsenkasi o'zini o'zi qabul qilishi mumkinmi? Ya'ni o'zini ayblagan inson o'zini o'zi qabul qila olmaydi.
O'ziga ayblov so'zlarini aytgan inson o'zini qabul qila olmaydi. Ko'pincha hozir butun dunyo, umuman butun dunyo e'tibor bersalaringiz, ko'pchilik, juda ko'p insoniyat, sizlar ham ko'p ko'rishingiz mumkin, kuzatishingiz mumkin, ko'p insoniyat bir-birini ayblashni yaxshi ko'radi. Bir-biriga ayblov so'zlarini aytishni yaxshi ko'radi. Sen meni ko'nglimni og'ritding. Sen meni xafa qilding. Va shu gapi bilan narigi insonni ayblagisi keladi. Ya'ni men seni ayblayman, sen xato qilding. Bu insonni ayblagisi keladi va ikkinchi inson o'sha ayblovni qabul qiladi. Va men shunaqa yomon inson ekanman-da, men shunaqa yaxshi inson emas ekanman-da degan o'y-u xayol fikrlarni boshda aylantirishni boshlaydi. Va shu onda o'zida sen meni xafa qilding degan inson avvalambor u o'zidan xafa inson hisoblanadi. Chunki o'zidan ko'ngli to'q inson uncha-munchaga xafa bo'lmaydi. Ya'ni uni xafa qilish uchun qattiq harakat qilish kerak. Uncha-munchaga xafa bo'lmaydi o'zidan to'lgan inson. Agar siz o'zingizdan to'lgan bo'lsangiz, u holda sizni birov xafa qila olmaydi. Siz o'zingizni go'zal deb bilsangiz, go'zal, chiroyliman deb bilsangiz, birov sizga qarab uncha xunuksan desa xafa bo'lasizmi? Xafa bo'lmaysiz. Siz aytasiz, avval menday bo'va deysiz. To'g'rimi? Xafa bo'lmaysiz, chunki siz o'zingizni go'zal deb bilasiz. O'zini aqlli deb ishongan inson va aqlli ekanligini tan olgan inson ispas deb aytsa u insonga shifoladim. U inson bunday qaraydi, nima qipti endi? O'rganamiz-da deb aytadi. Xafa bo'lmaydi va boshqa insonni ayblamaydi. Sen meni xunuk deb aytding. Men sendan xafa bo'ldim. Sen meni xunuk deding. Menga shunday qattiq ta'sir qildi shu gaping, dedimi? Demak, bu inson avvalambor o'zi o'zini xunuk deb o'ylaydi. Tashqi dunyo ichki dunyoni aksi. Tashqi dunyodagi odam sizga sizni xunuk deb aytdimi? Demak, sizni ichingizdagi blokingizni ko'rsatyapti. Va siz bu gapdan xafa bo'ldingizmi? Aytilish bilan xafa bo'lishni o'rtasida farq bor. Aytish mumkin. Agar siz xafa bo'lsangiz, bu sizni ichki signalingiz hisoblanadi. Siz xafa bo'ldingizmi? Chunki bu otildi sizga. Lekin buni qabul qilish, qabul qilmaslik sizni ong osti dasturlaringizga bog'liq. Qabul qildingizmi? Demak, sizda noto'g'ri ong osti dasturi ishlayapti. Gap aytiladi, e'tibor beringlar, kuzatinglar. Gap aytiladi. Aytilgandan keyin siz u gapni eshitasiz va ichingizda og'riq paydo bo'ladi. Og'riq. Bu og'riq nima? Nima o'zi bu og'riq? Bu ichingizdagi og'riq sizni tanangizni sizga bergan signali hisoblanadi. Alo, alo, e'tibor bergin. E'tibor bergin. Mana bu aks. Mana aks. Mana bu yerda aks bo'ldi. Keyin ko'pincha insonlar nima deb o'ylaydi? E'tiborni og'riqqa, ya'ni o'ziga qaratishni o'rniga e'tiborni u insonga qaratadi. Sen meni xafa qilding deydi. Ya'ni ichidagi og'riqni olib unga otqisi keladi. Siz unday qilmang. Ichingizda og'riq bo'ldimi? Sizni yuragingizni, qalbingizni og'ritishdimi? Bu o'zi aslida u og'ritgan og'riq emas. Bu o'zi aslida siz ko'tarib yurgan og'riq. Bu og'riq sizda oldindan bor. Shuning uchun og'ridi. Og'riq esa signal hisoblanadi. Ya'ni ichingiz, qalbingizni ovozi, qalb hissiyotlar bilan gaplashadi siz bilan. Faqatgina hissiyotlar bilan, ruhiy olamingiz hissiyotlaringiz orqali sizga javob beradi. Ichingizda og'riq turdimi? Demak, qalbingizda blok bor va bu og'riq o'sha blokni sizga ko'rsatyapti. Qaragin, mana qara deyapti. Shu onda siz e'tiborni o'zingizga qaratishingiz kerak. Nahotki men o'zimni xunuk deb o'ylayman, deb o'zingizga savol bersangiz, shunda siz bu odamdan minnatdor bo'lishni o'rganasiz.
Agar siz e'tiborni o'zingizga qaratmas ekansiz, qalbingizda og'riq paydo bo'ladi. Bu yurak xastaligiga shifoladim, yurak kasalligiga shifoladim olib keladi va ertaga yurak kasalliklari hammasi sizda paydo bo'ladi. Shifoladim. Chunki qalb bu yurak. Sizda siz shu darajada hozirgi kunda mana haqiqatdan ham men berayotgan bilimlar Men hamma joyda o'qiyman, juda ko'p joyda o'qiyman va eng yaxshilarini olib o'quvchilarimga beraman. Mana shu joylardan tanlab olaman. Eng yaxshisini, eng foydalisini, eng insonga foyda keltiradiganlarini tanlab olaman. Va o'sha tanlab olganimni o'quvchilarimga berishimdan oldin men uni o'zimda sinab ko'raman, o'zim mashq qilaman. O'zimda sinab ko'raman. Undan keyin buni mijozlarimda sinab ko'raman. Men har kuni mijozlar bilan ishlayman. Mijozlarimda sinab ko'raman. Undan keyin mijozlarimda natijasini ko'rganimdan keyingina men bu bilimni, bu texnikani o'quvchilarimga beraman. O'quvchilarim buni bilishadi. O'quvchilarim buni bilishadi. Men ishlatib ko'rib, tushunib, yetib, anglagan holda beraman texnikani. Endi siz Tashqi dunyodagi odam sizga qattiq gapirdimi? Ya'ni siz qattiq gapirdi deb o'ylayapsiz. Bu odam hatto qattiq gapirganligini tushunmasligi ham mumkin. Bu odam biror narsani aytvordi, og'zidan chiqarvordi, ketdi bo'lishi ham mumkin. Bu odam shu yerda sizni xafa qilganini tushunmagan bo'lishi ham mumkin. Lekin sizni dilingiz og'ridimi? Sizni qalbingiz og'ridimi? Demakki, bu blok sizda bor. Va bu og'riq sizga signal ko'rsatyapti. Mana qaragin, mana buni deyapti. A siz nima qilyapsiz? Hamma og'riqni olyapsiz-da, u odamga qarab irg'itayapsiz. O'sha vaqtda o'tirib, ko'zingizni yumib, o'zingizga e'tiborni qaratib, men o'zimni shunday his qilamanmi degan savolni bermaysiz. Agar siz O'zingizga o'tirib, sizni xunuk deyishdimi, siz xafa bo'ldingizmi? Shu onda o'zida o'tirib, o'zingizga shu savolni berib ko'rsangiz, men o'zimni haqiqatdan xunuk deb o'ylaymanmi? Deb savol bersangiz, javob keladi ichingizdan. Ongingiz ko'rsatadi, qachon o'zingizni xunuk deb o'ylaganligingizni. Yoki bo'lmasam, shu vaqtda o'zida ko'zingizni yumib, Men o'zimni chiroyli, go'zal ayol deb bilamanmi? Deb savol bersangiz, sizga ongingiz ko'rsatadi, qanaqa go'zalsan, chiroyli emassan-ku deb ichingizdan ovoz keladi. Shunda siz bu insonga minnatdor bo'lasiz. Chunki bu inson sizni blokingiz yechilishiga yordam berdi. Chunki bu inson sizni qalbingizga quloq solishingizga yordam berdi. Qanaqasiga biz u insondan xafa bo'lamiz? Xafa bo'la olmaymiz-ku, to'g'rimi? Xuddi shunday, inson ko'pincha o'zini ayblaydi. Ko'pincha qalb og'rig'ini his qilib tursa ham, shunda ham o'zini ayblashni davom ettiradi. Darslarni audio zapisi bo'lmaydi va hech qachon bo'lmagan. Audio zapisni pulga sotib olgandan ko'ra, internetingizga Wi-Fi ulang. Va konspekt qilib oling. Konspekt qilib olsangiz bo'ldi, hamma darslik sizga tushunarli bo'ladi. Audio zapis berish bizda umuman yo'q, qonunchilikda yo'q bu narsa. Chunki onlayn maktab deb etilgan, demak onlayn. Qonun bo'yicha shunaqa. Endi O'zbekistonda bu qonun yo'q, lekin men isroillikman. Shuning uchun Isroil qonunchiligiga bo'ysunishga majburman. Erkaklarga ham misol, xuddi shundaydi, erkaklarga hamda Erkaklarga hamda misoliga erkak kishi misol keltiryapman. Hozir men xayolimga kelgan narsani aytayapman. Erkak kishi o'ziga bo'lgan ishonchi past bo'lsa, uyalchang bo'lsa, uyalsa, o'zini ko'rsata olmasa, o'zini fikr xayollarini ayta olmasa, demak bu inson o'zidan xafa. O'zidan xafa. Ya'ni meni to'g'ri qabul qilishmaydi degan blok bor ichida. Ya'ni men hozir nimaki qachon inson uyaladi? Qachonki qilmoqchi bo'lgan xatti-harakatiga yoki bo'lmasam aytmoqchi bo'lgan gapiga o'zi to'liq ishonmasa, ishonch hosil qilmagan bo'lsa.
Shunda u aytishga, qilishga uyaladi. Chunki men hozir aytsam, qilsam, meni ustimdan kulishadi. Chunki men hozir aytsam, qilsam, meni mazaxlashadi deb o'ylaydi. Bu blok. Chunki o'ziga ishongan odam, bilgan odam, o'zini qilayotgan xatti-harakatiga ishongan odam hech qachon uyalmaydi. U bemalol aytadi. Agar unga teskari gap gapirilsa, shu yerda tushuntirib beradi. Nima uchun shu fikrni bildirganini. Tushuntirib beradi. Mana sizlar menga guruhda savol berasizlar. Va men sizlarni savolingizga javob bermasligim mumkin. Agar men sizni savolingizga javob bermasam, nima uchun javob bermaganligimni yozib o'taman. Sababini aytib o'taman. To'g'rimi? Chunki men o'zimni aytgan gapimga ishonaman. To'g'ri, bu meni ishonchim bo'lishi mumkin. Lekin meni ishonchimmi? Demak, men shunga ishonaman. Va men siz ishonmagan narsaga xafa bo'lmayman hech qachon. Nega? Chunki men bilamanki, bu sizni ishonchingiz. Bu meni ishonchim. Har bir inson o'z ishonchida yashaydi. To'g'rimi? Erkak kishi shoshilib tez gapirishi ham o'ziga ishonchi pastligidan bo'lishi mumkinmi? Ha, shoshilib tez gapirishib, mana qaranglar. Menda ham bu holat bo'lgan. O'zbekistonda birinchi marotaba dars bergan vaqtlarim o'zbek tilim yaxshi emas edi. O'zbek tilim yaxshi emas edi, haqiqatan shu yerda meni o'quvchilarim ham bor. O'zbek tilim yaxshi bo'lmaganligi uchun men kuzatganman, chunki men har doim kuzatishni yaxshi ko'raman. O'zbek tilim hozirgacha ham vaqti kelsa bir xil so'zlarni o'zbekcha yoritib bera olmayman. Chunki biz men Soyuz vaqtida o'qiganman, yashaganman O'zbekistonda, u vaqtda Soyuz vaqti bo'lgan, u vaqtda hamma rus tilida gapirgan, ya'ni meni davrimda hamma rus tilida gapirgan, maktablarda Kirill lug'ati bo'lgan va bugungi kunda O'zbekistonda yoritilgan o'zbek lug'ati meni davrimda gapirilmagan, ishlatilmagan. Shuning uchun men o'zbek kurslarimni birinchi vaqtda ochgan vaqtimda men juda ham uyalar edim. Ya'ni o'zimni, o'zim o'zbek bo'la turib, men hamma joyda jar solishni yaxshi ko'raman o'zbekman deb. O'zim o'zbek bo'la turib, o'z tilimni nahotki shunchalik bilmas ekanman deb boshida rosa uyalganman. Rosa o'zimga chegara qo'yganman. Lekin undan keyin tushunib yetdimki, demak, menga ongim ko'rsatyapti. Mana hozir ongim ko'rsatyapti, demak men lug'atimni to'g'irlashim kerak dedim, o'z ustimdan ishladim va buni hatto o'quvchilarim ko'rishdi. O'quvchilarim ko'rishdi-da menga yozishdi. O'quvchilar, ustoz, siz boshida biz siz bilan o'qiganmiz. Boshidagi Taliya Xalaba bilan bugungi Taliya Xalabani juda katta farqi bor. Siz boshida bu darajadalik o'zbek tilida bizga yetkizdirib bera olmasdingiz. Bugungi kunda shu darajada ongimizga quyib qo'yyapsiz deb. Va men ulg'aydim. Ya'ni men nima qildim? Men tushunib yetdim. Ichki blokim qayerdan kelayotganligini angladim. Ya'ni ichki blokim men o'zbek tilini yaxshi bilmaganligimdan kelyapti. Uyalish, ichki uyalish, o'zimni til bilmasligimni qabul qilmaslik va men buni qabul qildim. Imtihonni qabul qildim, darsni qabul qildim va o'zbek tilimni rivojlantirishga harakat qildim. O'zbek kitoblari o'qidim. O'zbek kitoblarini sotib olib o'qidim. 9 oyga O'zbekistonga ko'chib ketdim. Mana o'quvchilarim bilishadi. 9 oyga O'zbekistonga ko'chib ketdim. Hamma bilan o'zbek tilida gaplashishga harakat qildim. O'zim o'zbek tilimni yana ham rivojlantirish uchun. To'g'ri, bugungi kunda ham bir xil gaplarni ayta olmayman, noto'g'ri aytaman, lekin oldingidan ko'ra bugun men boshqa joydaman, boshqa o'rindaman. Shuning uchun siz ham o'z ustingizdan ishlashingiz kerak. Sizni xafa qilgan odam o'zi aslida sizni xafa qilmaydi. Bu odam sizni ichki blokingizni ko'rsatadi. Sizni ichki blokingizni ko'rsatgan odamga siz rahmat ayting. Rahmat deng. Rahmat deng. Rahmat desangiz, siz o'zingizni ustingizdan ishlashni boshlaysiz. Rahmat desangiz, siz ulg'ayasiz. Men boshida o'zbek tilini yaxshi gapira olmay, darsda yaxshi yetkizdirib oborib tushuntira olmaganimda meni o'quvchilarim aytishgan edi, ustoz, sizni tushunmayapmiz deb. Shunda men bulardan xafa bo'lishni o'rniga o'zimni ustimdan ishlashni boshladim.
O'zimni ustimdan ishladim va mana natijasini ko'rib turibsizlar. Bugungi kunda ketma-ket kurs ochyapman o'zbek tilida. To'g'rimi? Rus tilida ham ochib yotibman. Mana hozir yaqinda rus tilida katta kursim ochiladi. Rus tilida ham ochib yotibman, lekin o'zbek tilida ham ochyapman. Agar men o'shanda o'quvchilarimdan xafa bo'lganimda edi, men bulardan xafa bo'lib, men buni qilmayman deb tashab qo'yganimda kim qayerda ulg'ayish bo'lar edi? Na menda, na boshqalarda ulg'ayish bo'lmas edi. Shuning uchun azizlarim, hamma narsa bizni o'zimizdan boshlanadi. Biz o'zimizga e'tiborni qaratishimiz kerak. O'zingizni tan olmoqchimisiz? O'zingizga e'tibor qarating. Samoatsengingizni ko'tarmoqchimisiz? O'zingizga e'tibor qarating. O'zingizni qabul qilmoqchimisiz? O'zingizga e'tibor qarating. Ulg'ayishni istaysizmi? Ulg'ayishga loyiqligingizni tushunib yeting. O'zini qabul qilish, samoatsenkani oshirish 3 etapda bo'ladi. 3 etap. Birinchi etap kechirishdan boshlanadi. Ya'ni inson o'zini butun umr davomida ayblagan ayblovlarini kechirish. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham juda qattiq rivojlanib ketibdi. Men o'z fikrimni bildiraman. Bu faqat meni fikrim. Men hozir hech kimni chalg'itish niyatim yo'q, lekin bu narsani aytishni qaror qildim va aytaman. Meni fikrim, O'zbekistonda hozir juda ko'pchilik gunohkorlikka o'tib ketgan. Voy bunaqa qilsa gunoh bo'lmaydimi? Voy buni qilsam gunohkor bo'laman-ku. Endi e'tibor bering. Shu gapni aytayotganligingizda siz nima qabul qilyapsiz? Bu gunohku, shifoladim. Bu gunohkorlikku. Nima qabul qilyapsiz? Avvalambor gunohkorlik blokini olyapsiz. Bu katta blok. Bu blok hamma bosh sog'lomsizliklarni olib keladi. Meningit, davleniya, insult, bu hammasi ichki gunohkorlik. 7-chi chakra hisoblanadi. Siz hozirdan o'zingizni mana shu xatti-harakatingiz bilan o'zingizga parcha-parcha-parcha blok yig'yapsiz. Ertaga 30 ga kirmasdan insult bo'lasiz. Tayyormisiz? Ertaga 40 ga kirmasdan yana boshqa bosh sog'lomsizligida bo'lasiz. Tayyormisiz? Rozimisiz shunga? Hozir juda kuchayib ketibdi bu narsa. Nega? Sizni kimdir xuddi shu ayblov orqali bo'ysindirmoqchi. Sizni kimdir shu ayblov orqali qo'rqitib olmoqchi. Chunki gunohkorlik bu gunohkorlik hissi, ya'ni gunohkorlik hissida yurgan odam qo'rquvda yashaydi. Uning hayoti qo'rquvda bo'ladi. Qo'rquv bu birinchi chakra. Endi o'ylab qarang, birinchi chakra bu sizni suyagingiz. Birinchi chakra bu sizni umurtqangiz. Birinchi chakra bu sizni gormonlaringiz, birinchi, ikkinchi chakra. Endi tirnog'ingiz, sochingiz. Endi o'ylab ko'ringda. Qanchalik o'zingizga zulm yetkazyapsiz, shifoladim. Nega? Sizmi kimni gunohkor yoki o'zingizni gunohkor emasligingizni hal qilayotgan? Buning uchun Alloh bor-ku. Nega Allohning vazifasini olasizlar? Sudya tepada-ku. Sudya tepada u hal qiladi kim gunohkor va kim gunohkor emas. Sizga qolmagan bu narsa. Siz o'zingizni gunohkor deb o'ylasangiz, siz o'zingizni gunohkor ekanligingizga ishonsangiz, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan insult bo'lasiz, davleniya bo'lasiz, bosh og'riqlarga chalinasiz. Endi o'ylangda, siz nima deb o'ylaysiz? Negativ energiya sizni qalbingizda yashab, sizga foyda keltiradi deb o'ylaysizmi? Yo'q, foyda keltirmaydi. Gunohkorlik bu Allohning vazifasi. U hal qiladi siz kimsiz? Gunohkormisiz yoki gunohkor emasmisiz? Sizni vazifangiz ruhiy ulg'ayish. Ruhiy ulg'aying. Ulg'aying. Lekin ruhiy ulg'ayish uchun
Oldin ruhingiz bilan tanishing. Tanishing ruhingiz bilan. Ruhingiz bilan aloqada bo'ling. Ruhingizni tinglang. Ruhingiz siz bilan hissiyotlar orqali gapiradi. Men hozir tepada aytganimdek, hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Tanangiz, ruhingiz sizga nima demoqchi ekanligini tushunib yeting. Yig'ishtirib turing qolgan narsalarni chekiga. Siz emas hal qiladigan kim gunohkor yoki siz gunohkorni. Uni hal qiladigan bor sudya. Siz emas sudya. Sizga qolmagan bu vazifa. To'g'rimi? O'zingizni kechiring. Kechiring o'zingizni. O'zini qabul qilish kechirimsiz bo'lmaydi. O'zingizni qabul qilishni istasangiz, o'zingizni kechirishni o'rganing. Kechiring. Plus qo'yib yuboringlar menga hamma. Hozir sizlar bilan ajoyib mashq qilamiz. Plus qo'yib yuboringlar, tayyor bo'lsalaringiz, hozir sizlar bilan texnika qilamiz. Молодцы. Угу. Молодцы. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Hozirgi mashqni sizlar bajarasizlar, men faqat sizlarga yo'l ko'rsataman. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. O'zimizni bo'sh qo'yamiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. O'zimizni bo'sh qo'yamiz. Endi o'zingizni xuddi oynada ko'rgandek tasavvur qiling. Oynada. Xuddi oynada ko'rgandek tasavvur qiling. Va o'zingizga qaragan holda o'zingizga aytgan so'zlaringizni eslashga harakat qiling. Masalan, balkim siz o'zingizni sochingizdan ko'nglingiz to'lmagandir. Va sochingizdan ko'nglingiz to'lmaganligi uchun o'zingizni sochingizdan uyalgandirsiz. Balkim o'zingizni qoshingizdan, ko'zingizdan ko'nglingiz to'lmagandir. Va o'zingizni qoshingizdan, ko'zingizdan uyalgandirsiz. Eslab ko'ring. Esingizga kelgan birinchi fikrga e'tibor qarating. Birinchi fikr. Balkim siz o'zingizni figurangizdan uyalgandirsiz. Balkim siz o'zingizni koyigandirsiz. Birinchi kelgan fikrga e'tibor qarating. Balkim siz o'zingizga qarata yaxshi emas gaplarni aytgandirsiz. Birinchi kelgan fikrga e'tibor qarating. Yaxshi emas gaplarni, o'zingizga bo'lgan koyish so'zlarini eslab ko'ring. Endi esa ro'parangizda paqirni tasavvur qiling. Musir paqir. Va mana shu eslaganlaringizni bittama-bitta paqirga tashlashingiz kerak. Lekin undan oldin men o'zimni kechiraman deb xayolan aytishingiz kerak. Misoliga, siz o'zingizni figurangizni koyigan bo'lsangiz, men semizman, men besonaqayman degan gaplarni o'zingizga aytgan bo'lsangiz, endi mana shu gaplarni qabul qilasiz. Men tushundim, angladim va men o'zimni kechirdim deb aytasiz xayolan va mana shu gapni energiyasini tanangizdan chiqarib paqirga yuborasiz. Tasavvur qilasiz. Tanangizdan qora energiya chiqib, bu balkim tosh bo'lar. Bu balkim qora energiya bo'lar. Chiqarib
paqırga yuborasiz. Balkim o'zingizni barmoqlaringizni xunuk deb aytgandirsiz. Biram xunuk barmoqlarim degandirsiz. Endi mana shu aytganingizni eslaysiz. Yoki oyoqlaringizni xunuk degandirsiz. Endi mana shu aytganingizni eslaysiz. Men tushundim. Qabul qildim. Kechirdim deysiz-da, faqirga uloqtirasiz o'sha aytgan so'zlaringizni, o'sha vaqtdagi tasavvurni qora energiyaga aylantirib faqirga yuborasiz. Keragi yo'q sizga bu negativ energiya. Endi esa yana e'tiborni o'zingizga qaratasiz. Balkim siz o'zingizni fe'l atvoringizni koyigandirsiz va fe'l atvoringizdan xafa bo'lgandirsiz. Balkim sizga qalbingiz, ruhiy olamingiz buni ko'rsatgandir. Lekin siz buni tushunmagansiz. Chunki buni sizga tushuntiradigan odam bo'lmagan. Shuning uchun siz tushunmagansiz. Lekin bu sizni gunohkor yoki aybdor qilmaydi. Chunki bilmagan odam aybdor bo'lmaydi. Shunday ekan, qabul qilamiz. Va anglaymiz, qabul qildim, tushundim. Endi paqirga irg'itamiz. Paqirga. Va balkim siz qay bir tomonlama o'zingizni hislatlaringizni yoqtirmassiz. Eslab ko'ring, balkim siz uyalchangdirsiz. Balkim siz o'z fikringizni aytib bera olmassiz. Balkim siz o'zingizni qay bir jihatingizni qabul qilmassiz. Yurishingiz, turishingiz, muomalangiz. Eslab ko'ring. Birinchi kelgan fikrga e'tibor qarating. Ko'ryapsizmi? Fikrlar sizga aytyapti. Fikringiz sizga bo'ysinyapti. Ko'ryapsizmi? Sizga ko'rsatyapti. Malatsi. Endi esa siz bilmagansiz, chunki sizga buni o'rgataydigan odam bo'lmagan va siz buni tushunmagansiz. Demak, siz aybdor emassiz. Va biz shu fikrni, shu xayolni qora energiyaga aylantirib, faqirga tashlaymiz. Men tushundim, men bildim, qabul qildim, kechirdim. Kechirdim. Va faqirga tashlaysiz. Tanangizdan o'sha energiya chiqib ketganini tasavvur qilasiz. Endi esa yana boshqa jihatlaringizni ongingiz ko'rsatishi uchun ongingizga buyruq berasiz. Yana nimalar bor? Yana qachon men o'zimdan xafa bo'ldim? Yana qachon men o'zimni koyidim? Yana qachon men o'zimga ishonmadim? Qachon bo'ldi bu narsa? Eslat, ko'rsat. Esingizga kelgan narsaga e'tibor qarating. Birinchi fikringizga e'tibor qarating. Mana ongingiz sizga quloq solyapti, ko'rsatyapti. Malatsi. Endi esa yana boyagindek bilmagan inson aybdor bo'la olmaydi. Bilmagan narsasi ayb emas. Shunday ekan, demak nima qilamiz? Qabul qilamiz. Tushunamiz, chunki bugun siz buni bildingiz, buni tushundingiz. Endi bilib tushungan holda qabul qilib o'zimni kechiraman. Men tushundim, qabul qildim. Men o'zimni kechiraman va qora energiyaga aylantirib faqirga otib yuborasiz. Malatsi. Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqaramiz. Ko'zimizni ochamiz. His qildilaringizmi?
Malatsın. Malatsın. Kim kılaldı? Malatsın. Uzunu kabul kılış keçirimden boşlanadı. Gördünüz mü? Ongingiz sizge kulak salışını düşünüyorsunuz mu? Ongimiz bizge hizmetge berilgen. Kaçan ki unge vazife yüklenmezse o uz bilgenini kibiradı. Şunun için unge vazife yüklenirler. Unga vazifa yuklasangiz, u sizga xizmat qiladi. Xuddi qo'lingiz, oyog'ingiz xizmat qilgandek. Mana sizlar guvoh bo'ldingiz. Ongingizga aytdingiz, ongingiz bajardi. Ongingizdan so'radingiz, ongingiz qilib berdi, ko'rsatib berdi, eslatib berdi. U sizga xizmatga berilgan. Xizmat qilsin. Malatsı. Şimdi ikinci kadam. İkinci kadam özünü kabul kılış. Biz sizler bilen hazır keçirim maşkını kıldık. Özünü kabul kılış nimadan başlanadı? Özünü kabul kılış, özüge sevgi ishor kılıştan başlanadı. Özüge minnatdor bo'lishdan başlanadı. Kaçan biz özümüzünü kabul kılamız? Kaçan biz özümüzge minnatdor bo'lsak? Qachon biz o'zimizni qabul qilamiz? Qachon biz o'zimizga sevgi izhor qilsak? Siz qachon o'zingizni tanangizga sevgi izhor qilgansiz? Qachon o'zingizni ongingizga sevgi izhor qilgansiz? Qachon sizda bir chiroyli ideya kelib qolganda o'zingizni rag'batlantirgansiz? Bilasizmi, men o'zimni har kuni rag'batlantiraman. Menga birorta ideya kelib qoldim, "Ah, zo'rsan-da" deb qo'yaman. "Malajetsan-da" deb qo'yaman. "Men seni sevaman" deb qo'yaman. Bilasizmi? Va meni ongim xursand bo'lib ketadi. Menga yana-yana ideyalar berishni boshlaydi. Siz qachon o'zingizni rag'batlantirgansiz? O'zingizga sevgi izhor qilgansiz? Qachon siz o'zingiz biron bir eng kichkina qilgan, masalaga osh pishirdingiz va oshingiz bugun ajoyib shirin bo'lib chiqdi. Ajoyib shirin bo'lib chiqdimi, siz o'zingizni rag'batlantirdingizmi? Eh, malajets Taliya, bugun zo'r osh pishirding. Sevaman-da seni. Ajoyib qo'ling bor-da, biram pazandasan-da deb qachon o'zingizga aytdingiz? Aytdingizmi o'zingizga? İnsan bir kunda kamida 10 marotaba o'zini qabul qilishi kerak. Ya'ni o'zini o'ziga sevgi izhor qilishi kerak. O'zini rag'batlantirishi kerak. Malajets deyishi kerak o'ziga. "Sen ajoyibsan" deyishi kerak o'ziga. Qachon aytgansiz bu gapni o'zingizga? Aytganmisiz? Siz bu gapni aytmas ekansiz, sizni ongingiz tushunmaydi. Siz o'zingizni qabul qilmas ekansiz, sizni samoatsenkangiz oshmaydi hech qachon. Siz o'zingizni qabul qilmas ekansiz, borligingizcha qabul qilmas ekansiz, siz hech qachon oldinga harakat qilmaysiz. Chunki hamma narsa bizdan boshlanadi. O'zimizdan. O'zingizdan boshlanadi. Qachon siz barmoqlaringizga qarab, "Meni shunday chiroyli barmoqlarim bor-da" degansiz? Qachon siz ko'zingizga qarab, "Meni shunday chiroyli ko'zim bor-da" degansiz? Qachon? Tushunyapsizmi? Ikkinchi mashq qabul qilish. Tayyor bo'lsalaringiz plusiklarni bosib o'ringlar. Plusiklarni bosib o'ringlar, tayyormisizlar? Ikkinchi mashqni qilamiz.
Plüsklərini vasfarı ilə. Malatsın. Malatsın. Qızlarımızı yumamız, çuqur nəfəs alamız. Hava çıxaramız. Yana çuqur nəfəs alamız. Hava çıxaramız. İndi özünüzü boş qoyğan halda boyagi oyna ro'parasida tasavvur qiling va oynada özünüzü bütün bo'yingizga aksingizni ko'ring. Butun bo'yingizga aksingizni ko'ring. Endi esa aksingizdagi o'zingizga sevgi izhor qiling. Oynadagi ko'zlaringizga boqing. O'zingizni ko'zlaringizga. Ko'zlaringizni tuzilishini eslaysizmi? O'zingizni tuzilishingizni eslaysizmi? Eslay olasizmi? Eslay olishga harakat qiling. O'zingizni tuzilishingizni, oynadagi aksingizni eslang. Ongga buyruq bering. Ishlasin ongimiz. U bizga xizmatga kelgan. Eslatsin sizga. Ko'rsatsin sizga sizni. O'zingizni ko'zlaringizga qarang. Ko'zingiz yumuq holda o'zingizni oynadagi aksingizni ko'ring va o'zingizni ko'zlaringizga qarang. O'zingiz oynadagi aksingizga qarab, o'zingizni ko'zingizga qarab, o'zingizga sevgi izhor qiling. Men seni sevaman deb 5 marotaba qaytaring. Men seni sevaman. Erkak, ayol farqi yo'q. Sevgi hamma joyda eng yuqori energiya hisoblanadi. Bu hech qanaqasiga farqi yo'q, erkakmisiz, ayolmisiz. O'zingizni sevmas ekansiz, siz hech kimni seva olmaysiz. Oynadagi ko'zlaringizga qarab, o'zingizga 5 marotaba sevgi izhor qiling. Men seni sevaman. Men seni sevaman. O'zingizni ismingizni ayting. Men seni Taliya sevaman. Siz o'zingizni ismingizni ayting. İsmingizni aytib sevgi izhor qiling. Men seni ismingiz sevaman. İçki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Nima his qilyapti qalbingiz? Yana oynadagi ko'zlaringizga qarab sevgi izhor qiling. Men seni sevaman. İsmingizni ayting. İçki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. O'zingizni tanangizga e'tibor qarating. Oyoqlaringizga, qo'llaringizga e'tibor qarating. Men seni sevaman. Mening qo'lim. Men seni sevaman. Mening oyog'im. Men seni sevaman. Mening tanam. Men seni sevaman. Mening ongim. Men seni sevaman. Mening qalbim. Men seni sevaman. Ismingizni ayting. Men seni qabul qilaman. Men seni qabul qilaman. Men seni kundan kunga parvarish qilaman. Men seni parvarish qilaman. Men sen uchun foydali ishlar qilaman. Men sen uchun foydali ovqatlar yeyman. Men sen uchun foydali sport mashg'ulotlarini qilaman. Chunki men seni sevaman. Men seni parvarish qilaman. Menda sen borsan, senda esa men borman va biz birgalikda barchasini uddalaymiz. Biz birgalikda g'olib bo'lamiz.
Endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Nima his qildilaringiz bo'lishinglar? Nima his qildilaringiz bo'lishinglar? Qalbingiz nima dedi? Nima keldi qalbingizdan? Qabul qilinglar. Xo'rlikni musor paqirga tashlaymiz. Tezda negativ energiyaga aylantiramiz da paqirga tashlaymiz. Negativ energiya paqirga. Xo'rlik, alam, xafachilik hammasi paqirga ketsin. Paqirga tashlaymiz. O'zimga ishonch ortdi, malatsi. Yig'lagim keldi, yig'lagim keldi. Negativ energiya paqirga. Paqirga sevamiz. Sen zo'rsan, to'ppa to'g'ri, malatsi. Rosa quvnadim ichimdan, malatsi. Yaxshi inson ekanligimni aytdi qalbim, malatsi. Sevgi izhoridan yuragim o'ynab qapqirib ketdi. Azizlarim, siz o'zingizni sevmas ekansiz, sizni hech kim sevmaydi. Chunki tashqi dunyo ichki dunyoingizni aksi. O'zingizni sevmasangiz, sizga turmush o'rtog'ingiz buni aks etadi. Xoh eringiz, xoh ayolingiz. O'zingizni sevmas ekansiz, sizga buni butun dunyo aks etadi. O'zingizni sevmas ekansiz, hayotda sizni haqiqiy sevadigan insonni topolmaysiz. O'zingizni seving. Malatsi. Endi esa olqishlar. Malatsi. Endi esa 3-chi qadam loyiqlik. Olqishlar. Inson o'zini olqishlashi kerak. Albatta olqishlashi kerak. Maqtashi kerak o'zini. To'g'ri, buni birovga aytmang, mayli, o'zingizga ayting. Lekin o'zingizni maqtang. Bu sizga kerak. Birovga emas. Tushunyapsizmi? Bu siz uchun kerak. Chiroyli osh pishirdingizmi? Oshingiz bugun ajoyib shirin chiqdimi? Demak, o'zingizni maqtang. Молодец deng. Ismingizni albatta ayting. Ismingizni ayting. Misolga, молодец, Taliya. Bugun biram shirin osh pishiribsan-ki, sen ajoyibsan-da o'zi. Tushunyapsizmi? Ismingizni ayting. Biron bir biznesda ishingiz yurishib ketdimi? Qo'lingizga pul keldimi? Biron bir sotolmagan narsangizni sotdingizmi? Maqtang. Молодец. Ismingizni ayting. Молодец, Taliya, sen buni qilding. Ura! Sen молодецсан. Ura! Tushunyapsizmi? Maqtang o'zingizni. Ongingizga ko'rsating o'zingizni qabul qilganingizni. Ongingiz ko'rsa, ishonsa, siz hayotda loyiqlikni bilasiz. Siz hayotda o'z o'rningizni topa olasiz. Siz hayotda samotsenkangiz ko'tariladi. Mana bu yerda hamma narsa. O'zingizni olqishlar, olqishlash kerak. O'zingizga maqtov so'zlar aytishingiz kerak. Faqatgina o'zingizga. Shunda tashqi dunyodan maqtov so'zlari keladi. Shunda tashqaridan sizni maqtaydigan, sizni ulug'laydigan, sizni qabul qiladigan odamlar keladi hayotingizga. 3-chi mashqqa tayyormisizlar? 3-chi mashqqa tayyor bo'lsalaringiz, plusklarni qo'yib yuboringlar. Ulug'lash va loyiqlik. Молодцы. Молодцы. Demak, o'tirib olamiz. Demak, o'tirib olamiz, chuqur nafas olamiz.
Hava çıkaramız. Yana çukur nefes alamız. Hava çıkaramız. Ve özümüzni yana boyagi oynanır oparası da tasavvur kılamız. Boyagi oynanır oparası da. İndi ise o'zingizni ko'zingizga oynadagi aksingizga ko'zlaringizga qaragan holda ko'zlaringizni ajoyib chiroyli ekanligini ko'zlaringizga aytasiz. Sen bugun ajoyib chiroylisan. Bugun kulib turibsan. Sen bugun ajoyib mashqlar qilding. Sen bugun juda ham yaxshi anglashlar olding. O'zingizni ongingizga aytasiz. Sen menga bugun katta yordam berding. Seni yordaming orqali menga katta anglashlar keldi. O'zingizni ismingizni aytasiz va sen men sendan minnatdorman deysiz. Men seni aqlli ong ekanligingni, sen aqlli ekanligingni bilaman, bildim, tushundim. O'zingizni ko'zlaringizga qaraysiz. Sen juda ham chiroyli ko'zsan. Seni ko'zingni ko'rgan inson seni nuringdan mahliyo bo'lib qoladi. Sen hamma narsani yaxshi ko'rasan. Agar yaxshi ko'radigan bo'lsa ko'zingiz, unda yaxshi bemalol ko'ra olasan deb aytding. Agar ko'zingizda, zreniyingizda yaxshi emas tomonlar, ya'ni shifo kerak bo'lsa, unda siz ko'zingizga qarab, men seni shundayligingcha qabul qilaman va shifo topishingga ishonaman. Sen albatta shifo topasan. Men seni yaxshi ko'raman. Men seni qabul qilaman deb aytasiz. Men tanamni qabul qilaman. Mening qo'llarim pazanda ovqatlar pishiradi. Mening qo'llarim ishini bilib qiladi. Mening qo'llarim menga bo'ysinadi va men shu qo'llarimni sevaman. Mening oyoqlarim meni yaxshi manzillarga olib boradi. Meni oyoqlarim menga xizmat qiladi. Men oyoqlarimni sevaman. Mening tanam menga xizmat qiladi. Men tanamdan mag'rurlanaman. Men sog'ligimdan mag'rurlanaman. Va men sog'ligimga minnatdorman. Sog'lom ekanligim uchun minnatdorman. Men ongimdan, aqlimdan minnatdorman. Aqlim, men sendan minnatdorman. Sen shunday yo'llarni menga ko'rsatyapsan. Sen menga shunday yaxshi biznes planlarni, yaxshi anglashlarni olib kelyapsan. Men seni qabul qilaman. Sen eng yuksak martabalarga loyiqsan. Sen men senga tashakkur aytaman. O'zingizni aksingizga qarang, tanangizga qarang. Men senga tashakkur aytaman deng. Sen bu dunyodagi barcha yaxshiliklarga loyiqsan. Sen bu dunyodagi barcha davlatga loyiqsan. Sen bu dunyoda eng a'lo munosabatlarga loyiqsan. Ana endi chuqur nafas olib, ko'zingizni ochasiz. Nima his qildingiz? Nima his qildingiz?
Qalbimda quvonch, o'zimga ishonch. Malatsi. Malatsi. O'zimni yaxshi ko'rib ketdim, qadrimni, ishonchni his qildim. Hayot sevgi bilan ekanligini angladim. Qalbim quvnadi, o'zimga ishonch paydo bo'ldi. O'zimdan qoniqish. Uni ko'ryapsizlarmi? Malatsi. Juda ham sog'lom va aql sog'lom ekanligimni, o'zimni hammadan ko'p o'zim sevishimni. Ustozjon, o'zimni sevar ekanman. Malatsi. Har bir tanamga shukrona. Yengillik, mag'rurlik menga kerak bo'lgan qalbimdagi dars bo'layapti. Malatsi. O'zimga bo'lgan ishonch ortdi. Malatsi. O'zimni va jo'shqinlik va o'zimga ishonch ortdi. Malatsi. O'zimni sevdim. Malatsi. Aslida o'zimni hech maqtamasligimni tushundim. Ana, qadrli inson ekanligimni. Malatsi. Endi daftaringizga 3ta varaqni, daftaringizdan 3ta varaqni yirtib olasiz. 3ta varaqni yirtib olasiz. 3ta varaqni yirtib olgan 3ta varaqni yirtib olasiz. Yirtib olganingizdan keyin 3ta varaqqa o'zingizga bo'lgan ichki aybdorliklarni yozasiz. Uyga vazifa. Bugun qilinishi kerak bo'lgan uyga vazifa, bugun qilinishi muhim. Bugun kechasigacha 3ta varaqni yirtib olib, ongingizga buyruq berib, men o'zimni qanday so'zlar bilan ayblayman deb ongingizga savol berasiz va ongingiz sizga ko'rsatgan ayblovlarni barchasini 3ta varaqqa yozasiz. U uchun fikringizni bir joyga jamlashingiz kerak va bitta xonaga kirib, sizga hech kim xalaqit bermasligi kerak. Bitta xonaga kirib yozishingiz kerak. Hech kim sizga xalaqit bermasligi kerak. Fikringizni jamlab xonaga kirib yozishingiz kerak. 3ta varaq to'lguncha. Kimda internet yaxshi bo'lmasa, ko'ra olmasa, bugun qila olmasa, ertaga qilsangiz bo'ladi. Aytmoqchimanki, bugun va ertaga mana shu 2 kunda ichida qilinishi kerak. 2 kunda ichida kechirim mashqini qilasiz, ya'ni daftarga yozib chiqasiz. O'zingizga bo'lgan ayblovlarni barchasini o'sha 3ta varaqqa yozib chiqasiz. Yozib chiqqaningizdan keyin har mana bittasini yozdingizmi? Bittasini yozdingizmi? O'sha zahoti yozganingiz zahoti o'zingizga o'zingizga aytasiz. Men tushundim, qabul qildim, kechirdim. Tushundim, qabul qildim, kechirdim. 3ta varaq to'lgunicha yozing. O'zingizga bo'lgan ayblovlarni barchasini topib yozing. Ongingizga buyruq berasiz, ko'zingizni yumib. Ongingiz sizga eslataveradi. Ishlasin ong nima uchun berilgan bizga? Ishlatinglar. Ongingizga buyruqni berasiz, ko'zingizni yumgan holda, o'zingizni bo'sh qo'ygan holda, ko'zingizni yumgan holda ongga buyruq berasiz. Mana biz qo'limizga buyruq beramiz-ku, to'g'rimi? Oyog'imizga buyruq beramiz, to'g'rimi? Xuddi shunday, ongga buyruq beramiz. Ong sizga eslatadi. Esingizga tushaveradi o'sha narsalar. Ishlashni boshlaydi ong. Eslagan, esingizga tushganda yozasiz. Yozdingizmi? Men qabul qildim, tushundim, kechirdim deb aytasiz. Buni yozishda kerak yo'q. Buni faqat aytasiz. Va barcha o'zingizga bo'lgan ayblovlarni, shuning ichiga men gunohkormanni ham kirgizdiring. Chunki O'zbekistonda juda ko'p ekan, mana menga mijozlar kelyapti. Juda ko'pchiligida bor bu blok. Shuning uchun ham davleniya, 80% ko'pchilikda davleniya. Bu davleniya bu. Men gunohkorman. Bu insult, bu davleniya. Siz tayyormisiz shunga? Kerakmi sizga shu? Unda shuni ham yozasiz. Kimni gunohkor ekanligini yoki gunohkor emasligini hal qiluvchi Alloh bor. Siz emas. Varaqqa yozasiz, 3ta varaqni to'ldirasiz va kechasida yoqib yuborasiz. Farqi yo'q qayerda yoqayapsiz. Uni uyda birorta patnisni qo'yib yoqayapsizmi yoki uni ko'chada yoqayapsizmi? Ahamiyatga ega emas. Kerakli narsa yoqish.
Men bu mashqni qilganimda bundan bir 7-8 yil oldin qilganman. Domda yashar edim. Duxovkani patnisi bor, duxovkani patnisiga yoqqanman. Varaq menda bloknot edi, varaqam emas edi, bloknot. Bilasizmi qanaqa qalin bloknot edi. O'shani olib yoqqan edim. Kechasi o'sha varoqni yoqasiz va olovga qarab turgan holda kechirdim, kechirdim deb yonib bo'guncha kechirdim deb aytasiz o'zingizga. O'zimni kechirdim. O'zimni kechirdim, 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 o'zimni kechirdim deb qaytarasiz va yoqib yuborasiz. Kulini unitazga oqizdirib yuboring. Unitazga oqib ketsin kuli. Agar hovlida yashasangiz, buni hovlida qiling. Hovlida qiling, qilganingizdan keyin tualetkami to'kib tashlang kulini. Hammada bor-ku tualet, to'g'rimi? Negativ negativga ketsin. Shu tariqa biz ham ongimizga ko'rsatamiz, ham paqir texnikasini qilib ong ostimizga ham ko'rsatamiz. Ya'ni biz kechirdik, bo'ldi, qo'yib yubordik bu narsalarni. Bu birinchisi. Ikkinchisi o'zingizni qabul qilish. Texnikani qilasiz, ko'zingizni yumgan holda, ko'zingizni ochgan holda oynani oldiga borib, o'z ko'zingizga qaragan holda, oynadagi aksingizga qaragan holda o'zingizga sevgi izhor qilasiz. Oynadagi aksingizga qaragan holda juda ham muhim. Ko'z oynadagi aksingizda o'zingizni ko'zingizga, mana misoliga, mana men aksimga qarayapman va o'zimni ko'zimga qarayapman. O'zingizni oynadagi aksingizdagi ko'zingizga qaragan holda o'zingizga sevgi izhor qilasiz. O'zingizni butun tanangizga sevgi izhor qilasiz. Men o'zimni qo'llarimni sevaman. Men o'zimni aqlli ongimni sevaman. Chunki men aqlli ongim ideyalarga to'la. Menda ajoyib ideyalar bor. Men aqlli ongimni sevaman. Chunki men aqlli ongim meni mana shu darsga olib keldi. Meni aqlli ongim menga yo'l ko'rsatdi. Seving ongingizni, qabul qiling ongingizni. Ongingiz sizga yangidan yangi ideyalar berishni boshlaydi. Yangidan yangi fikrlar kelishni boshlaydi sizga. Shunda siz aytasiz, shuncha ichimda bilim bor ekanu, donolik bor ekanu bilmagan ekanman deysiz. Tanangizga sev, farqi yo'q siz qanaqa holatda semiz, ozg'in, qizig'i yo'q. Hozir sog'ligingiz yaxshi, yomon, qizig'i yo'q. Kerak narsa hozir siz o'zingizni borligingizcha sevish. Mana shu borligingizcha sevgi izhor qilasiz va bularni hammasini daftaringizga yozasiz. Sevgi izhorni daftarga yozasiz. Undan keyin o'zingizga maqtov so'zlarini texnikada qilasiz, ko'zingizni yumib, undan keyin oynaga qarab o'zingizni maqtaysiz. Bu safar sevaman demaysiz, bu safar sen eng yuksaklarga loyiqsan deysiz. Sen bundan-da yuksak pog'onalarga loyiqsan deysiz. Sen baxtli ayol bo'lishga loyiqsan. Sen biznesda ish yurishgan erkak bo'lishga loyiqsan. Sen o'z o'rnini hayotda topa oladigan inson bo'lishga loyiqsan, chunki sen ajoyib insonsan-ku. Ya'ni loyiqlik o'zingizga bo'lgan maqtov so'zlarni oynadagi aksingizga qarab aytasiz, o'zingizni oynada ko'zlaringizga qarab aytasiz. Bu 3-chi mashq. Mashqni ham meditativ holatda ko'zingiz yumilib qilinadiganini ham qilasiz, ham yozmasini ham qilasiz. Ya'ni 3ta bu, 3ta bu. Va o'zgarishlar bilan, hissiyotlar bilan, menga hissiyot kerak, hissiyotlar bilan bo'lishasiz, faqat pozitiv hissiyotlar bilan. Negativ hissiyotlarning barchasini paqirga yuborasiz. Tushundim, kechirdim, qo'yib yubordim. Tushundim, kechirdim, qo'yib yubordim. Negativ hissiyotlar bari paqirga ketsin. Sizga keragi yo'q negativ energiya tanangizga. Qo'yib yuboring uni. Guruhga esa faqat va faqat pozitiv hissiyotlarni yozasiz. Nega? Chunki qayerga e'tibor qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. E'tiborni pozitiv narsalarga qaratdingizmi? Eng kichkina pozitivni topib qaratdingizmi? O'sha yerda ulg'ayish, o'sish bo'ladi, ko'payish bo'ladi va o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Shuning uchun e'tibor faqat va faqat pozitivga qaratiladi. Tushundingizmi? Uyga vazifa tushunarlimi?
Uyga vazifa tushunarli mi hammaga? Молодцы. Молодцы. Keyingi darsgacha uyga vazifani albatta bajaringlar. Texnikalarni albatta qilinglar. Kechirim mashqini o'zingizga bo'lgan kechirim mashqini bugun ertani ichida qilishingiz kerak. Bugun erta kechgacha qilishingiz kerak. Kechirim mashqidan keyin qilasiz, qabul qilish bilan loyiqlik mashqini. Oldin kechirim mashqi qilinadi. Birinchi bo'lib kechirim mashqi qilinadi, undan keyin qabul qilish bilan ulg'ayish qilinadi. To kechirmas ekansiz, ongingiz qabul qilmaydi. To kechirmas ekansiz, ulg'ayishga loyiqligingizni ongingiz tushunmaydi. Shuning uchun oldin kechiriladi, keyin qabul qilinadi, keyin ulg'ayadi. 3 ta etapdan o'tilishi kerak. 3 ta etap: kechirish, qabul qilish, ulg'ayish. Tushunarli, to'g'rimi? Demak, azizlarim, barchangizni uyga vazifalaringizdagi yorqin, yaxshi, pozitiv hissiyotlaringizni darsda, gruppada kutaman, guruhda. Guruhda kutaman. Barchangizni qalban quchib qolaman va guruhda birgamiz.